Assalomu alaykum. Men Jamshid Muslimov, tafakkur qoyalari turkumidagi fikrlar Ova yoki Saydul Xotir deb nomlangan kitobni sharhlashni davom etamiz. 17-chi fasl qaytarilgan ishlar bilan odamlarning ahvoli, odamlarning ahvollari degan mavzu. Matn. Men olimlarning qaytarilgan ishlarga va shahvatlariga qadam qo'yayotganlarini o'ylab ko'rdim. Ko'rsam ularning qilgan ishlari kufr darajasiga yaqin gunoh ekan. Bunda shunday ma'nolar bor. Odamlar gunoh qilayotganlarida turli xil bo'ladilar. Ba'zilari o'sha qilayotgan gunohlarini, gunohligini bilmasdan qiladilar. Unday kishilarga uzr bo'lishi mumkin. Ulardan yana ba'zilari borki, ular qaytarilgan harom gunohlarini oddiy makruh yoki oddiy yomon ish deb hisoblab qiladilar. Bu ham avvalgi darajaga yaqin. Odam alayhissalom ham shular sirasiga kiradilar. Daraxtdan meva olishga qaytarilsalarda, yaqinlashishga qaytarilsalarda, bu ishni oddiy sanab, undan mevani yeb qo'yib gunoh qilgandilar. Yana ba'zilari o'zlaricha gunohlarini noto'g'ri ta'vil qilib xatolikka yo'l qo'yadilar. Odam alayhissalom daraxtdan qaytarilgan edilar. Ular ko'rsatilgan joydan emas, balki ba'zi boshqa jismidan yeganlar, ya'ni yesa bo'ladi, mana shu ba'zi joydan yesa nohaq gunoh bo'lmaydi deb noto'g'ri ta'vil qilgan edilar, deyaptilar muallif. Endi Alloh bilguvchiroq qanday bo'lganligi. Lekin nima bo'lganda ham odam alayhissalom shu xato ta'vil asosida shu gunohga yo'l qo'yildilar, demoqchi muallif. Ularning, ya'ni odamlarning ba'zilari borki, ular haromligini biladilar, lekin ularning shahvatlari g'olibligi, shahvati bilan ovora bo'lib, unga haromligini unuttirib qo'yadi. Ya'ni shahvat shunday g'olib bo'ladiki, o'sha narsaning haromligi unutilib qoladi, xayoldan chiqib ketadi va shu shahvat g'olib bo'lib, bu insonlar gunohga yo'l qo'yadilar. Misoli o'g'ri qo'lini kesilishini o'ylamasdan o'g'irlik qiladi. Nasibasini olish unga o'sha vaqt jazosi g'oyib bo'ladi. Ya'ni o'sha o'g'ri o'g'irlik qilgisi kelib ketadi, uning jazosi ko'ziga ko'rinmaydi, jazosi xayoldan chiqib ketadi. Fahsh ishlarni qilayotgan inson ham unga beriladigan hadni, jazoni o'ylamasdan qilib yuboradi. Chunki bilgan narsasidan shahvat g'olib keladi. Ya'ni shahvat ilmda ham g'olib kelishi mumkin ekan va bu narsa odamni shu gunohga qo'l urishiga olib keladi. Yana ba'zilari borki, ular o'sha qaytarilgan o'sha ishlarning qaytarilganligini biladi va eslab ham turadi. Lekin Allohning rahim qilishiga suyanib aldanib qoladi. Oqil kishi esa puxta o'ylab avvalini oladi. Qanday aldanib qolish mumkin? Alloh afv qiladi deb. Holbuki afv qiluvchi Molik, ya'ni hukm qiluvchi, ya'ni podshoh zot shu hikmati bo'la turib, dinorning 1/4 birini o'g'irlasa ham qo'li kesishga buyurgan bo'lsa, yoki mustahkam bir jasadni zino qilganligi uchun 1 soat lazzati uchun tosh bilan urib buzib tashlashikka buyurgan bo'lsa, deyapti. Albatta Alloh taolo hamma narsani, hamma gunohlarni istasa kechirib yuboradigan zot, lekin ishlarning naqadar razilligini qanday bilishimiz mumkin, naqadar Alloh taolo u yoki bu gunohni yomon ko'rishini bilishimiz mumkinki, bu uning yomon ko'rishi uning shu buyruqlarida, ya'ni shu gunohga beriladigan jazo, zinokorga beriladigan jazo orqali Allohning qahri, mana shu gunoh qiluvchiga nisbatan qahri haqida o'ylash mumkin, deyapti muallif. Va qanday qilib shu narsani bila turib odam sovuqqonlik bilan Allohning rahmiga umid qilgan holda mana shunday gunohlarga qo'l urishi mumkin, deb taajjubga tushyaptilar. Va bu mana shu oxirgi turdagi gunohkorlarni muallif ulamolarning ichida bo'ladigan ishlar deb zikr qilyaptilar. Bu shu matnning avvalida aytilgan edi, ya'ni
ilmli odamlarning gunoh qilishi haqida o'ylab, mana shu odamlarning, gunohkorlarning turli xil bo'lishi xayolimga keldi deb shu fikrlarini bayon qildilar ushbu bobda. E'tiboringiz uchun rahmat.